Mavzu: auditorlik tekshiruvi strategiyasi. Reja. Birinchisi: auditorlik faoliyatini rejalashtirishning maqsadi, vazifalari, bosqichlari va asosiy tamoyillari. Ikkinchisi: auditning umumiy rejasini tuzish. Uchinchisi: auditning dasturini tuzish. Auditorlik faoliyatini rejalashtirishning maqsadi, vazifalari, bosqichlari va asosiy tamoyillari. Har qanday faoliyat, xususan auditorlik faoliyati ham samarali bo'lishi uchun dastavval uning puxta va aniq rejasi yoki dasturini tuzish lozim. Ularning mazmuni, qo'yilgan maqsad va uni bajarish uchun belgilangan aniq vazifalardan kelib chiqadi. Auditning maqsadlari xususan quyidagilardan iborat. Buxgalteriya hisobining holatini ekspertiza yo'li bilan baholash, yillik moliyaviy hisobot ma'lumotlarining haqqoniyligini tekshirish va tasdiqlash, valyuta muomalasini taftish qilish, aksiyalar va boshqa qimmatli qog'ozlar emissiyasi prospektining ma'lumotlarini tasdiqlash, korxonaning moliyaviy barqarorligini mustahkamlash bo'yicha tadbirlar ishlab chiqish, iqtisodiyot va moliyaviy huquq sohasidagi yangi qonunchilik hujjatlari bo'yicha aniq maslahat, ya'ni konsultatsiya o'tkazish va hokazo. Auditni rejalashtirish chog'ida auditorlik tashkiloti tomonidan qo'llaniladigan me'yorlar 3-sonli auditni rejalashtirish nomli auditorlik faoliyatining milliy standartlari bilan belgilanadi. Yuqorida ta'kidlanganidek, audit rejasini puxta tuzmasdan sifatli auditorlik tekshiruvi o'tkazish mumkin emas. Shu boisdan ushbu standartga batafsilroq to'xtalib o'tamiz. Amalda auditni rejalashtirish jarayoni auditorlik tashkiloti bilan xo'jalik yurituvchi subyekt o'rtasida shartnoma tuzgunga qadar boshlanadi. Bu holat ko'p hollarda, agar mijoz bilan shartnoma tuzilmasa, auditni rejalashtirish bilan bog'liq xarajatlar qaysi manbalar hisobidan mablag' bilan ta'minlanishi to'g'risidagi savolni yuzaga keltiradi. Keyinchalik auditorlik xizmatining umumiy qiymati qo'shiladi, aks holda auditorlik tashkilotining mablag'lari hisobidan amalga oshirilishi lozim. Rejalashtirish auditorlik tekshiruvini boshlang'ich bosqichi bo'lib, auditorlik reja tuzilgunga qadar bevosita tekshiruv jarayonini boshlamasliklari lozim. Standartga muvofiq auditni rejalashtirish quyidagi bosqichlarga bo'linadi. Birinchisi, auditni dastlabki rejalashtirish. Ikkinchisi, auditning umumiy rejasini tayyorlash va tuzish. Uchinchisi, audit dasturini tayyorlash va tuzish. Ushbu standart har qanday korxonani auditorlik tekshiruvidan o'tkazishda ham audit rejasini ham audit dasturini tuzishni talab etadi. Darhaqiqat, yirik xo'jalik yurituvchi subyektning hisobotlarini tasdiqlash uchun katta auditorlik guruhi tomonidan tekshiruv o'tkazilganida bunday ko'p bosqichli rejalashtirish zarur. Biroq, bizning fikrimizcha, unchalik katta bo'lmagan xo'jalik muomalalari kam sodir bo'ladigan bir turdagi mahsulot ishlab chiqarish, xizmat bajarish kabilar bilan shug'ullanuvchi mikrofirmalarda audit o'tkazganida bunday keng qamrovli reja tuzish maqsadga muvofiq emas. Agar auditorlik tashkilotining ko'pchilik mijozlari kichik va o'rta biznes korxonalarida taalluqli bo'lsa, u holda unchalik katta bo'lmagan tuzatishlar kiritilganida ko'pchilik korxonalarni tekshirish uchun mos keladigan namunaviy audit rejasi ishlab chiqish
va rejalashtirish chog'ida audit dasturini batafsil tuzishga maxsus e'tibor qaratish zarur. Bunday namunaviy rejalar bir nechta bo'lib, ular bir-birlaridan turli biznesga ega korxonalar uchun farq qilishlari mumkin. Masalan, savdo korxonalari, ishlab chiqish va xizmat ko'rsatish korxonalari va hokazo. Shuningdek, auditorlik qandaydir boshqa tamoyillar bo'yicha umumiy namunaviy rejalar ham tuzishi mumkin. Agar umumiy audit rejasi sifatida namunaviy reja tanlansa, u holda rejalashtirish chog'ida asosiy e'tiborni audit dasturini tuzishga qaratish zarur. Rejalashtirish auditorlik guruhi rahbari tomonidan audit o'tkazishning umumiy tamoyillari kabi xususiy tamoyillarga ham muvofiq amalga oshirilishi lozim. Ya'ni bular: uyg'unlik, komplekslik, uzluksizlik, maqbullik. Uyg'unlik tamoyili. Auditning dastlabki rejasini tuzishdan tortib, to umumiy rejasi va dasturini tuzgunga qadar bo'lgan barcha bosqichlarning o'zaro bog'liqligi va muvofiqligini ta'minlashni nazarda tutadi. Rejalashtirishning uzluksizlik tamoyili. Tekshiruvda ishtirok etadigan auditorlarga kelishilgan topshiriqlar belgilanishi va rejalashtirish bosqichlarining muddatlar hamda tarkibiy bo'linmalar bo'yicha bog'liqligida ifodalanadi. Auditni rejalashtirishning maqbullik tamoyili. Shundan iboratki, rejalashtirish chog'ida auditorlik tashkiloti o'zi belgilangan mezonlar asosida auditning umumiy rejasi va dasturdan maqbulini tanlash imkoniyatiga ega bo'lishi zarur. Auditorlik tekshiruvi uzoq vaqt davom etganida auditor mijozning moliya xo'jalik faoliyatidagi va qonunchilikdagi o'zgarishlarni hisobga olgan holda reja va dasturga zarur tuzatishlar kiritishi zarur. Auditning umumiy rejasini tuzish. Auditning umumiy rejasi. Mijoz faoliyati bilan tanishish, dastlabki rejalashtirish, tekshiriladigan xo'jalik yurituvchi subyektning ichki nazorat tizimini baholash, tanlash hajmi va jiddiylik darajasini aniqlash, audit dasturini tayyorlash, auditni bevosita o'tkazish jarayoni, ya'ni dasturni bajarish, bajarilgan ishlar natijalarini tahlil qilish, barcha oraliq va umumiy hujjatlarni tayyorlash, tekshiruv natijalarini mijozga taqdim etish va hokazolarni o'z ichiga olgan holda audit o'tkazishning barcha bosqichlarini aks ettirishi lozim. Standartda ko'rsatilishicha, auditor umumiy rejada audit o'tkazish muddatlari va audit o'tkazish grafikini tuzishni auditorlik hisoboti, ya'ni xo'jalik yurituvchi subyekt rahbariyatiga yozma axborot va auditorlik xulosasi tuzishni nazarda tutishi lozim. Rejalashtirish chog'ida auditor quyidagilarni hisobga olishi zarur. Bularga: kelgusi davrdagi vaqt sarfi hisob kitobi, ya'ni takroriy audit o'tkazish hollarida va haqiqiy mehnat xarajatlari. Auditorlik guruhini tuzish, audit o'tkazishga jalb qilish qilinadigan auditorlar soni va malakasi. Muhimlik darajasi. Auditorlarning ularning malakaviy darajalari va lavozimlariga muvofiq audit o'tkaziladigan muayyan uchastkalarga. Auditorlik amallarini bajarish bilan bog'liq uslubiy masalalarni tushuntirish. Auditorlik guruhi rahbarining reja bajarilishi va yordamchi auditorlik ishlarini sifatini ustidan nazoratni o'rnatishi. Auditorlik guruhining barcha a'zolariga yo'l-yo'riq ko'rsatish,
ularni mijozning moliya xo'jalik faoliyati bilan tanishtirish. Auditorlik tekshiruvini amalga oshirish chog'ida ko'p hollarda mijoz faoliyatini 100% to'liq tekshirish mumkin bo'lmaydi. Shu boisdan rejada auditorlik tanlash qay tarzda amalga oshirilishini ko'rsatish zarur. Audit umumiy rejasi va dasturning ayrim bo'limlarini xo'jalik yurituvchi subyekt rahbariyati bilan kelishish ko'zda tutilgan bo'lib, bunda auditorlik tashkiloti, audit uslublari va usullarini tanlash mustaqil bo'lib qoladilar. Ko'p hollarda bunday kelishish mijoz faoliyatining ayrim uchastkalarini batafsilroq tahlil qilish bilan bog'liq masalalarni rejalashtirish bosqichida ko'zda tutish. Auditorlarning tekshiruv chog'ida xatti-harakatlari mijoz korxona rahbariyati uchun tushunarli bo'lishi. Shuningdek, auditorning ish jadvaliga muvofiq talab qilinadigan hujjatlar mijoz tomonidan tezkorlik bilan taqdim qilinishi va tekshiruvning u yoki bu bosqichida zarur bo'ladigan moliyaviy xizmat xodimlarini ishdan ozod etish uchun maqsadga muvofiqdir. Audit dasturini tuzish. Standartga muvofiq auditning umumiy rejasi tuzilgandan so'ng audit dasturi tuzilib, unda barcha auditorlik amallarining batafsil ro'yxati bayon qilinishi zarur. Dastur auditorlar uchun batafsil yo'riqnoma bo'lib, unda tekshirilishi lozim bo'lgan buxgalterlik hisobining barcha bo'limlarini tekshirish, shuningdek, ichki nazorat tizimini tahlil qilish bo'yicha ularning barcha xatti-harakatlari aks ettirilgan bo'lishi lozim. Audit dasturini tuzish yuzaki bajarilmasligi lozim. Chunki u auditorlar ishidagi ta'sirchan nazorat dastagi bo'lib xizmat qiladi. Dasturning har bir bo'limi bo'yicha auditor xulosalari va auditorlik hisoboti va auditorlik xulosasini tuzish uchun asos bo'lib xizmat qilishi lozim. 3-sonli auditni rejalashtirish nomli auditorlik faoliyatining milliy standartlari. 14-sonli auditorlikni tanlash. 9-sonli jiddiylik va auditorlik riski hamda 6-sonli auditni hujjatlashtirish va auditorlik tekshiruvini amalga oshirishni tartibga soladigan boshqa standartlar bilan o'zaro chambarchas bog'liqdir. Shunday qilib, boshqa standartlardagi talablarni o'rganmasdan va ishchil bajarmasdan ushbu standart talablarini bajarish mumkin emas. Auditor o'z ishini shunday rejalashtirilishi lozimki, buxgalterlar, ya'ni moliyaviy hisobotlarini, xo'jalik muomalalari ishonchligini va qonuniyligini hamda ular buxgalteriya hisobi shotlarida aks ettirilishini, to'g'riligini o'z vaqtida va sifatli auditorlik tekshiruvida o'tkazadilar. Auditor rejalashtirish quyidagilarni ta'minlash lozim. A. Buxgalterlik hisobi va hisobotning holati hamda ichki nazorat tizimining samaradorligi to'g'risida zarur axborotlarni olish. B. Bajarilishi lozim bo'lgan nazorat amallarining mazmuni, o'tkazish vaqtini va hajmini aniqlash. Auditni rejalashtirish, kutilayotgan ishlar, rejasini tuzish va auditorlik dasturini ishlab chiqishni o'z ichiga oladi. Kutilayotgan ishlar rejasida quyidagi ko'rsatkichlar aks ettiriladi. Bularga, birinchisi, audit o'tkazish muddati va ishlarning davomiyligi. Ikkinchisi, bajariladigan ishlar hajmi. Uchinchisi,
Auditor qo'llaydigan usullar va amallar. Auditor rejani yaxshi va sifatli tuzish hamda ishlarning kutilayotgan hajmini aniq hisobga olish uchun eng avvalo quyidagilarga e'tibor qaratishi lozimdir. Bularga misol qilib, birinchisi auditorlik tekshiruvi o'tkazish shartnomasi shartlarini o'rganishi. O'tkaziladigan auditning eng muhim masalalarini ajratib olishi. Maxsus e'tibor talab qiladigan shartlarni aniqlashi. Tekshiriladigan korxona faoliyatining predmetini hisobga olgan holda yangi qonunlar, nizomlar, yo'riqnomalar va boshqa aloqador me'yoriy hujjatlarning auditga ta'sirini o'rganishi. Tekshiriladigan korxonaning hisob tizimi va ichki audit tizimining ishonchlilik darajasini aniqlashi. Ichki auditorlik ishlarini va ularni auditga jalb qilish mumkinligini tahlil qilishi. Korxonaning alohida balansga ajratib chiqarilgan filiallari, vakolatxonalari, bo'limlari va maxsus bo'linmalarida audit o'tkazish maqsadga muvofiqligini o'rganishi. Ekspertlarni jalb qilish zarurligini aniqlashi lozimdir. Auditorlik tekshiruv chog'ida audit rejasiga tuzatishlar kiritilishi mumkin hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.